Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana yana bir xizmatimizda o'z nihoyasiga yetkazib bermoqdamiz. Bu xizmatimizda chapkalarni qilib berganimizni ko'rishingiz mumkin. Mana ko'cha chapkalari oq pamukli tunukkalarimizdan foydalangan holda juda ham go'zal holatda qilib bitirib berganmiz. Azizlar, eslatib o'taman, joyning kvadratdan dunkaning kvadrat ko'proq ketadi. Chunki dunkaning bukilishi, muzqatilishi qarilishlari ham bor. Shularni ham inobatga olib qo'yamiz. Endi, azizlar, ko'cha chapkalarimiz mana qoshga 90 gradusli fasonda bo'lgan, juda ham go'zal holatda qilib bitirib berilgan. Choshli tandirlarimizni ham qo'yib berganmiz. Choshli tandirlarimiz alohida 1,70 m so'mdan bo'lmoqda, azizlar. Lesa, reyka, samarez, xullas, hamma xizmatimiz ichida 135 ming, 140 ming so'mdan vodiy bo'ylab qilib bermoqdamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishingiz mumkin. Telegram va WhatsApplarimiz ham bor. Musofirda bo'lsangiz ham bemalol bog'lanishingiz mumkin. Ishimizni ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirib qo'ying va bu videoni uyga mikrofon qildirmoqchi bo'lgan tanishingizga albatta jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.